Assalomu alaykum. Xo'sh, ferma obunachilari. O'zimiz xonadonimizda sigirimiz bor mana. Bo'ylari 1.25 ta atrofida yuvosh. Mana baklari aka. Yuvoshlik chapoy tanlamay to'ra tutamiz sog'lom. O'ta tapalaq mol, o'ta yo'g'on mol. Mana aka. 3-bolasi 8 kurak. Bolasidan oshirib 7 litr sut beryapti. Ama bolasi xonajincha, yeb-ishlari joyida. Hamma yo'g'i sog'lom akalar. Telefon qilaverasizlar. Kelishtirib beramiz. Kreditga ham mollarimiz bor, kreditga ham berilaveradi akalar. Bu turidan bor. Xonajinsiz xonajin, bolasi novvozsiz novvoz, hamma turidan bor. Kreditga ham mollar berilyapti akalar. Telefon nomerimizni ekranda qoldiramiz. Like tayamaysizlar. Pastga bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa mollardan kredit, naqd pul mollardan qilib beraveramiz. Hop, bunimizning narxi akalar 26 million so'm. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Telefon qilsangiz kelishtirib beramiz aka. Kreditga ham bor akalar. Mana yeb-ishlari hamma yo'g'i sog'lom aka. Mana aka. Telefon qilaverasizlar aka. Baklar aka.